Dunyoda shunday mamlakat borki, uning aholisi o'z ona vatanini Sakartvelo nomi ila ataydi. Bu mamlakatda alkogolli ichimlik iste'mol qilgandan keyin avtomobil boshqarish mumkin emas, ammo ichganlar uchun bir chiroyli imkoniyat bor. Eshitib hayron qolmang. Bu yerda ichgandan keyin bemalol politsiyaga qo'ng'iroq qilib, meni uyimga avtomobilimni olib borib qo'ying desangiz bas. Ular siz uchun xizmat qilib qo'yadi. Anglagan bo'lsangiz, Turfa olamning bugungi videoroligi dunyoning eng tog'li mamlakatlaridan biri bo'lgan Gruziya haqida bo'ladi. Marhamat, tomosha qiling. Gruziya oshxonasi shu darajada kuchli taomlarga boyki, ularning asosini faqat go'shtli taomlar tashkil etadi. Kabobni, ya'ni shashlikni gruziyaliklar qo'lda yeyishni ma'qul ko'rishadi. Xinkali nomli taom esa Gruziyaning eng ommabop va milliy taomi sanaladi. Ha, aytgancha, gruziyaliklar ovqatlanishga o'tirganda stolda albatta ko'katlar juda ko'p bo'lishi kerak. Gruziyaliklarning nikoh to'ylarida kelinga kuyov tomonining qarindoshlari albatta oltindan bo'lgan zargarlik buyumlarini berish shart va zarur. Kelin o'g'irlash marosimi hatto hozirgacha Gruziyaning ayrim tumanlarida saqlanib qolgan. Gruziyada oila boshlig'i ko'p xalqlardagi kabi otadir. Uning so'zi hamma uchun muqaddas sanaladi. Shunga qaramay, bola tarbiyasida Gruziya ota-ona va farzand juda yaqin bo'ladi. Endi faktni keltiramiz. Gruziyalik bolalar o'z ota-onalarini ismini aytib chaqiradi. Bu ularda yaqinlik belgisi sanalar ekan. Gruziyaliklar dunyoda vino yetishtirish bo'yicha yetakchi o'rinlarni egallashadi. Bu mamlakatda har yili uzumzorlarga atab Ritveli bayrami o'tkaziladi. Gruziya uzumzorlarida e'tibor bering, 500 ga yaqin uzum navi yetishtiriladi. Bu esa jahonning barcha davlatlariga qaraganda juda ko'p demakdir. Gruzin tili dunyodagi o'rganish eng qiyin tillar qatoriga kiradi. Bu tilda undosh tovushlar ketma-ketligi har bir so'zda o'z ifodasini topgan. Shuning uchun gruzin tilidan nimanidir gapirishni ixtiyor etsangiz, juda ehtiyot bo'lib va juda chuqur o'rgangan holda gapiring. Sababi bir tovushning noto'g'ri talaffuzi sizni juda qiyin ahvolga tashlab qo'yadi. Gruziya xristian dinini qabul qilgan eng birinchi davlatlardan biri sanaladi. Bu mamlakatdagi eng qadimiy cherkov Balnits cherkovi bo'lib, u 5-asrda barpo etilgan ekan. Endi eng qizig'i haqida gapiramiz. Agar Gruziyaga borib qolsangiz, hech qachon cherkovga bosh kiymisiz. Yengi yo'q ko'ylakda va kaltashimda kirmang. Agar kirgan bo'lsangiz, darrov qoching. Gruziyaliklar bunga juda yomon qarashadi. Ular sizni mazkur holatda ommaviy baqirib haydab chiqarishadi. Gruziya bir vaqtlar sobiq Sovet ittifoqining tarkibiga kirganligiga qaramay, hozirda gruziyalik yosh avlod, ya'ni o'spirin, rus tilini umuman tushunmaydi. Ular ingliz tilida juda yaxshi gaplasha oladi. Gruziya ma'muriyati ikkinchi davlat tili sifatida ingliz tilini o'rnatish maqsadida. Negaki Gruziyaga tashrif buyurayotgan aksariyat sayyohlar faqat ingliz tilida gaplashadilar. Gruziya haqida sizni eng qiziqtiradigan ma'lumotlarni endi aytamiz. Gruziyalik erkaklar, e'tibor qiling, sayrga chiqqanda bir-birini qo'llarini ushlab sayr qilishadi. Balkim bu sizga kulguli tuyular. Gruziyalik erkaklar bir-birlari bilan ko'rishganda lablaridan o'pishib ko'rishar ekan. Bu ularda oddiy udum sanalarmish. Gruziyani dunyoga mashhur raqsi Sukishvili juda qadimiy sanalib, tog'li xalq vakillari uni o'ylab topishgan ekan. Biroq bu raqsni aynan qaysi yili kashf qilinganini hali hech kim aniq ayta olmagan. Bundan tashqari bu haqida yana bir yirik tortishuvlar ham mavjud. Bu ham bo'lsa, gruzin raqsi aslida gruziyaniki emas, unga qo'shni bo'lgan chechen xalqiniki. Bu tarixiy tortishuvlar hali bugungacha o'z isbotini topgan emas. Shuvarinda kichik bir e'lon, azizlar. Alisher Usmonov o'zbek milliarderi haqida to'liq ma'lumot nomli yangi videorolikni kanalimizning do'stlaridan biri bo'lgan Qiziqarli TV omma e'tiboriga havola etdi. Video bizga juda manzur. Sizgacha. Kanal manzili yuqorida. O'tishni istasangiz, marhamat. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yoqqan bo'lsa sizdan like. Eng yangi ma'lumotlar oldinda.